Akalar, sut qo'zini zo'rlari yana har doimgidek egizchi akamizda. Hamma ma'lumotlarni sizlarga birgalikda beramiz. Videoni boshidan like ni ayamaysizlar, akalar. Assalomu alaykum. Bizani uzoq yaqindan kuzatib turgan, biz uchun qadrli bo'lgan aka ukalarimiz, mana bugun sizlar uchun Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida mana shunaqa sifatli qo'ylarni ko'rsatyapmiz. Akalar, Yangiobod mahallasiga yetib kelganman. Hammasi mana ko'rib turganlaringizdek ana shunaqa sifatli qirq yaltiroq qo'zilarni zo'rlari yetib keldi, akalar. Mol qilaman, ko'paytiraman degan akalarimizga to'g'ri keladigan, sifatiga umuman, xudo xolasa, hech qanaqa gap bo'lishi mumkin bo'lmagan mana shunaqa qo'ylarimiz yetib kelgan. Endi, akalar, qo'zichalarni ko'ringlar, sifati yaxshi, yaltiroq qirq. Undan tashqari, akalar, mol qilaman degan akalarimizga yaraydigan qo'zichalar. Bo'lmasa, akalar, hamma ma'lumotni egasidan, egalaridan, xudo xolasa, sizlarga berib boramiz. Bu yerda boshida aytib qo'yaylik, ikki partiya qo'zilarni ko'rsatamiz. Biri mana shunaqa yaxshi-yaxshi kattarib qolgani, ikkinchisi salgina kichikroq bo'ladi. Bo'lmasa, ishimizni boshladik, bismillah. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Suhrob aka, yaxshimisiz? Rahmat, o'zi yaxshimisiz? Alloh baraka bersin. Bir-biridan go'zal, bir-biridan chiroyli. Mana shunaqa sifatli. Aka, bugun mana asl sifati keldi, aka. Gap yo'q mana. Saylab Akalar, oladigan odamlar telefon qilsin, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, haqiqiy sifatini olaman desa kelaversin-da. Kelaversin, aka. Mana. Aka, bu qayerni moli? Qayerni qo'zilari? Aka, Dehqonobod Darxonni qo'zisi. Gap yo'q. Akalar, Dehqonobod Darxondan kelgan qo'zichalarimiz mana shu yerda turibdi. Bularning soni nechta, aka? Soni, aka, 26 bosh. 26 bosh. Gap yo'q. Mana, akalar, 26 bosh mana shunaqa qo'zilarimiz turibdi. Endi bular erkakmi, urg'ochimi? Aka, 20 ta qo'chqor, 6 ta urg'ochisi. Ha, demak 20 tasi qo'chqorda buni. Ha. Akalar, mana ko'ryapmiz, 20 ta qo'chqor, 6 ta urg'ochisi bor ekan. Bemalol qo'chqorni zo'rlarini olaman degan bo'lsalaringiz, nomerlar pastda, hozirdan telefon qilib baraka qo'rsalaringiz bo'ladi. Aka, endi bularni ko'ryapmiz, bular necha oydan necha oygacha? Mana ichida kattalari ham bor. Aka, buni ichida, aka, bitta 4 oyligi ham bor. Mana, akalar, 4 oyliklari ham Hammasi bor. оптом ga ketadi, aka. Gap Bitta narx yo'q. aytamiz, aka. Katta, kichkina, xudo xolasa, arzon narxga Hammasi berib yuborasiz. aka. O'rtacha 2 oylikka olishaversin. Aha, o'rtacha 2 oylik. Ha, o'rtacha. Aka, bular yeb ichishi qanday hozir? Hamma narsa yeydimi? Aka, yeyveradi, aka, hamma narsani, aka. Gap yo'q. Akalar, mana ko'ryapmiz. Bedami, kepakmi, nima bersa yeyveradi. Hamma narsa yeyveradi. Ha. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana ko'ryapmiz, beda berasizlarmi, kepak berasizlarmi? Xudo xolasa, Mana, aka, sifat yeyveradigan mana ko'rishsin, shunaqa aka. sifatli. Sorin zo'ri mana shunday bo'ladi, aka. Mana, akalar, joningiz sog' bo'lsin. Корабль degan shuda, joningdan sakrashini ko'ryapman. Корабль ko'p buni ichida, aka. Yaxshi. Aka, buni hozir endi birinchi partiyamizni ko'ryapmiz, yaxshi. Shuning uchun birdan ma'lumotlarni to'liq qilay. Sog'ligida garantiyami, aka, bularni? Aslo sog'ligida kamchilik yo'q, aka. Gap yo'q. Bo'lmasa bunday qilaylik, aka, hozir. Aka, mana qo'chqor, aka, qarang. Mana. Mana, akalar, ko'rganlaringizda o'zi bu 4 oylik-da bular. 4 oylik, aka. Mana, akalar, 4 oylik. Xo'p, mana shunaqa qo'zimiz. Aka, bularni sog'ligi yaxshi bo'lsa, hamma narsa yeyaptimi? Bemalol, aka, yedirib ko'rishadi, aka. Olib borgandan keyin o'zi aytgan Kimga olib borgan bo'lsa, aka, yedirib ko'rsatdi. Ha, yedirib ichirib Hech kim hali, ko'rsatyapti. aka, obbo degani yo'q. Bundan keyin Gap ham yo'q. anaqa demaydi. Aka, mana hozir Muammo. ko'ryapmiz-ku, xudo xolasa hech qanaqa muammosi bo'lmasin, agar bironta muammo bo'lib qolsa-chi? Bo'lmasin, aka, bo'lmasa ham hal qilamiz. Gap. Muammo hech qachon tashlab qochilmaydi, akalar, hal bo'ladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Aka, endi buni asosiy joyi bu доставка si bor bu jonivorni. Nima qilamiz bu? Endi Aka, доставка si O'zbekiston bo'ylab. Gap yo'q, mana O'zbekiston bo'ylab. 26 tasini bir joyga oldim deganga. Aha. Bir qo'lga olishsa, Bir xudo xolasa, qo'lga доставка olishsa, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab xohlagan joydan telefon qilsa, yetkazib beradi. Gap yo'q, mana, akalar, xudo xolasa bir qo'lga olaman degan akalarimiz O'zbekistonni qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar telefon qilaverasizlar, yetkazib berilaveradi. Aka, endi mana ko'rdik, yomon emas, bir so'z bilan aytganda. Endi eng asosiy joyi qoldi, aka. Shu narx navosi menga ham qiziq, to'g'risi, obunachilarimiz bilan bir qatorda. Aka, narx navosini, aka, biz bilasiz. Baland narx qo'ymaymiz. Har doimgi narximiz, aka, shu. Savdolashayotgan joyi qolmaydi, aka. Yana qanday? 2 million 600 mingdan O'zbekiston bo'ylab доставка. 26 dan. 2 million 600 dan, aka. 2 million 600 dan keyin mana shu katta Hammasi ketadi. kattalarini ham berasizmi, aka? Katta, mayda, hammasi ketadi, aka. Bir joyga. He, mana, akalar, bozorda 3,5 million sotilayotganlarim 2,5 millionga ketdi, akalar. Aka, hozir доставка sidan keyin qaytib qolish yo'qmi? Yo'q, aka. O'sha gap gap. Gap. 2,5 dan bo'lsa, o'zlari kelib olib ketishsin. Mana 2 million 600 dan, akalar, bemalol kelib ko'rasizlar yo bo'lmasa telefon qilasizlar, uylaringizgacha olib borib beriladi. 2,5 million so'mdan, xudo xolasa, telefon qilsalaringiz, kelib ko'rib o'zlaringiz olib ketaverasizlar. 100 ming so'm, akalar, доставка ni ustida qolyapti. Bemalol telefonga telefon qilib birinchi partiyamizni olib ketsalaringiz bo'ladi. Hozir endi ikkinchi partiyamizni ham ko'rsatamiz, akalar. Akalar, mana ikkinchi partiyamiz. Kim qo'li bilan sut berib katta qilaman desa, to'g'ri keladigan mana shunaqa ikkinchi partiyamiz bor ekan. Aka, bularning soni nechta? Aka, 7 bosh, aka. 7 Buni bosh. Uchtasiga, aka, sut kerak emas, aka. Aha, uchtasiga Uchta kerak emas. kattaroq, to'rtalasiga sut beramiz 15 kun. Ha. Demak, Aka, uchta narxi kattasiga. arzon bularda, aka. Bular narxi undan ham ancha arzon bizga. Ancha. Juda Gap arzon, aka. yo'q. Akalar, mana ko'ryapsizlar mana shunday qo'zichalarimiz. Endi bular necha haftalik yo oylik bo'lgan? Aka, 1 oylik bular. 1 oylik, a? Ha. Akalar, ko'rib turganlaringizdek Egiz, 1 aka. oylik. Ikki qizil egiz, aka. Aha. Bu ikkalasi ham egiz. Hozir. Ikki partiya egizi bormi Ikki shular? partiya egiz aka. Ye, Buni mana egizi tovuq. qolgan aka uyida. Xo'p. Buni egizi yo'q. Bu ikkalasi yakka bo'lgan aka. Akalar, hozir mana shu partiyamiz o'zi 3 partiya egizchisi bormi? Ha, aka, 3 partiya. Akalar, mana shu qo'ylarimiz ichida 3 partiya egizchisi bor. Ko'rib turganlaringizda, To'rttasi erkak. Aha. Ikkita qizilimiz egiz, ikkita mana yonma-yon turgan qoramiz egiz, bitta yakkami deyman, egizni bittasi. Ha, u yakkasi aka. Ha, akalar. Mana aka. Bemalol telefon qilaverasizlar, xudo Mana aka, xolasa qo'chqor. Kattarib qolgan qo'chqorchalarimiz. Endi aka, bular narx-navosi qanday bo'ladi? Narx aka arzon dedimki aka. 1 750 dan o'zlari olib 1 750 dan. 1 750 dan. Ye, aka, keyin Uloqcha puliga. Uloqcha puli bo'ldi haqiqatdan. Buni доставка sini ham qilib beramizmi yo'qmi o'sha? Доставка si aka, buni доставка si yo'q. Agar ularni olgan bo'lsa, ketadi. Hammasini bir joyga olsa ketadi. Ha, bu o'sha ketaveradi ichiga qo'shilib. Tushunarli. Akalar, demak ko'ryapmiz 1 750 ming so'mdan xudo xolasa ikkita egizchimiz bor. Mana shunaqa sifatli qo'ylarni olaman desalaringiz, nomer pastda bemalol telefon qilib baraka qilaverasizlar. Akalar, bizani kuzatishda davom etinglar. Biz siz uchun albatta mana shunaqa To'rtta sifatli qo'chqorcha aka buni ichida. Buni ichida to'rtta qo'chqor, Ha, uchtasi urg'ochi. Uchtasi urg'ochi. Bemalol sizlar uchun sifatli bir-biridan yaxshi bo'lgan qo'ylarni ko'rsatishda davom etaveramiz akalar.